Rosa qilib bizga berganlaringlar sizlarga Allohdan qaytsin. Amin. Bizni xursand qildinglar, sizlarni Alloh xursand qilsin. Musofir yurtda yurganlarni Alloh panohida asrasin. Sardorga akayam salomat yorug' yuz bilan O'zbekistonga kelsinlar. Amin. Allohu akbar. Bizni mensimagan o'sha odamlar hali kimligimiz biladi dada. Yonimda yelkadosh turing bo'lgani, bir kun omadimiz keladi dada. Pul deb haromga chopganimiz yo'q. Hali vijdonimiz sotganimiz yo'q. Allohni unutib qo'yganimiz yo'q. Bir kun omadimiz keladi dada. Zo'r bo'lib ketamiz, harakatdamiz. Bizni ot ham bir kun chopadi dada. Og'ir kunlar o'tar, juda oz qoldi. Bir kun omadimiz keladi dada.